ketdik. Ha, davay. Mening nom viloyatidan. Xotirman, Tasbanch qishlog'idanman. Hoji Boyirovich o'g'liman. Vladimir Samarqanddan Buxoroga ishga deb olib ketib, Rossiyaga o'tkazmoqchi edim, sotmoqchi edim. 18 ming dollarga gaplashgandim. Ishim bo'lmay qoldi, kamiga bilib qoldi. Shu maqsadda aniqlovdim. Kim bilib qoldidan keyin bular hozir olib ketyapti. Fondni hamma narsani to'lattirib, bo'lsa narsa qilib, uyga ani qilmoqchi. Nima qilmoqchi? Sotmoqchi edim. Qancha sotmoqchi eding? 18 ming dollarga aka. Odamlar aytib sotmoqchi eding, shunaymi? Qolib ketdim normalda. Nima maqsadda yubormoqchi edim? Iske, tamam. Odamlarga nechi puldan abishat qilgan eding? 500 mingdan abishat qilgan, 500 ming dollar. Shunday aka. Kuniga 500 mingdan, ha? Kuniga 500 mingdan. Bo'ldi. Bo'ldi aka.